Hurmatli obalar, singillar, ukalarim. Avvalo hammadan bahorning ilk kunlari ota-qizlar bayramini tabriklaymiz. Mana shu berilayotgan tikuv mashinasi avvalo hurmatli prezidentimizning ayollarga, yoshlarga bo'layotgan e'tibori. Birinchi yoshlarga bo'layotgan e'tibori. Ikkinchisi sizning mehnatga chanqoqligingiz. Mana shu berilayotgan tikuv mashinasi, karcher apparat, svarka apparat, mana mototuvatorlarda faqat yaxshi kunlarda ishlatingizlar. Farzandlaringiz baxtini ko'ringizlar. Ota-onalaringizga xizmat qilsin. Qadriga yetingizlar. Yaxshi kunlarga ishlatingizlar. Farzandlaringiz baxtini ko'ringizlar, sog'omon bo'lsinlar. Rahmat sizlarga. Rahmat. Sizlarga rahmat. Prezidentimiz yaratib bergan imkoniyatlardan bizlarga tikuv mashina berilyapti. Men bu tikish mashina bilan tadbirkorlik ishlarini amalga oshirmoqchiman. Yarim subsidiya hisobida berilyapti. Buning uchun men prezidentimizga va tuman hokimiga, ikkinchi sektor rahbariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Prezidentimizga, hokim buvamizga kattakon rahmat aytamiz. Shunday sharoitlarni sektor rahbarlariga ham rahmat aytamiz. Shunday sharoitlar yaratib bergani uchun. Rahmat. Sizlarga rahmat. Men mahalla faollariga, tuman hokimligiga, avvalambor prezidentimizga rahmat. Mana shu ayollarga berilayotgan e'tiborni natijasini albatta ko'rsatamiz degan va'dani sizga va'da qilamiz. Rahmat hammangizga. Yap, bu şekilde.